Avtomobil yo'llaridagi qayrilib olish joyida va ularning atrofida transport vositasi to'xtagan yoki to'xtab turgan bo'lsa, ushbu qayrilib olish joyidan belgilangan tartibda qayrilib olayotgan haydovchi uchun birmuncha vaziyat qiyinlashadi. Ya'ni to'xtagan yoki to'xtab turgan transport vositasi qayrilib olish manevrini bajarayotgan haydovchining xavfsiz va erkin harakatiga xalaqit beradi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 370 sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida qayrilib olish joyi yoki ularning yaqinida transport vositalarining to'xtashi yoki to'xtab turishini taqiqlovchi aniq bir me'yor belgilanmagan edi. Yangi tahrirdagi qoidalarga kiritilgan o'zgartirishga muvofiq haydovchilar transport vositasini qayrilib olish joylarida hamda ulargacha va ulardan o'tib 30 metrdan kam masofa qolganda to'xtatish taqiqlandi. Barcha haydovchilardan to'xtash va to'xtab turish qoidalariga rioya qilgan holda qayrilib olish joylarida boshqa haydovchilarning manevrni bajarishda erkin va xavfsiz harakatiga xalaqit bermasliklarini so'rab qolamiz.